Tonggi quyosh Agra osmonidan asta ko'tarilar ekan, uning ilk nurlari oppoq marmardan bunyod etilgan mo'jizaga Toj Mahalga tushadi. Biz ham bu manzarani ko'rish ilinjida yo'lga otlandik. Ayni paytda biz Hindistonning Agra shahrida joylashgan dunyoning 7 mo'jizasidan biri sifatida e'tirof etiladigan Toj Mahal qarshisidamiz. Toj Mahal 17-asrda, aniqrog'i 1652-1653-yillarda Boburiylar imperiyasida alohida o'rin tutgan Shohjahon tomonidan bunyod etilgan. Tarixiy manbalarga ko'ra, Shohjahon uni vafot etgan rafiqasi Mumtoz Begim xotirasiga atab bunyod etgan va bugun u butun dunyoda sevgi va sadoqat ramzi sifatida e'tirof etiladi. 20 yildan ortiq vaqt davomida minglab ustalar, me'morlar va hunarmandlar mehnati bilan bunyod etilgan bu obida oradan asrlar o'tsa-da, hanuz jim turib so'zlaydi. Biz hozir Hindistonning Agra qalasida o'rnalasqan Alemning 7 kerametining biri Toj Mahal saroyining oldida turmiz. Bu vaqtni ko'ruvdi barchangizga nasib etsin deyman. O'ta keremet sezimdemiz. O'zimizning o'sha safarimizni жасап жатқан, uyumdastырып жатқан барша жандарға алғысым шексіз. Ощущения просто, эмоции зашкаливают до слез в таком историческом месте. Всемирное наследие ЮНЕСКО с такой одновременно и грустной, и красивой историей. 1983-yilda Toj Mahal YUNESKOning jahon madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan. Hozirda yiliga 8-9 million sayyoh ayni mana shu tarixiy obidani ko'rish uchun butun dunyoning turli nuqtalaridan tashrif buyuradi. Butun dunyodagi mutaxassislar uni nafaqat me'moriy obida, balki jahon madaniy merosining eng go'zal namunasi sifatida baholaydi. Qiziq tomoni shundaki, Toj Mahal marmari kun davomida rangini o'zgartiradi. Tongda pushti, kunduz kuni oppoq, kechga yaqin esa kumush rang tusga kiradi. Go'yo u ham inson tuyg'ulari kabi turfa holatlarda namoyon bo'ladi. Asrlar o'tganiga qaramay, Toj Mahal o'z ahamiyatini, qadr-qiymatini yo'qotmagan. U Hindiston tarixini, Boburiylar imperiyasining kuch-qudratini va eng muhimi, insoniy tuyg'ularning abadiy ekanligini amalda bugungi avlodga yetkazayotgandek. To'g'ri, u o'tmishning bir parchasi, biroq u bugun ham so'zlayotgan tirik tarix. O'zbekistonlik o'laroq ajdodlarimiz, buyuk bobokalonlarimiz yozgan tarix nafaqat tarixiy kitoblarda, balki dunyo mo'jizalarida yashayotgani bizni alohida quvontirdi va bu yerga kelgan har bir o'zbekistonlik ana shu qalbida faxr hissini his qilishi aniq. Nigora Elmurodova, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun Hindistonning Agra shahridan maxsus. Thank you so much.